Ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadilarki, payg'ambarimiz atrofida boshlari xuddi ko'zaga o'xshagan kishilar ko'payganligini ko'rdim deydi. Payg'ambarimizdan xavotirga tushib, o'rnidan turmoqchi bo'lganimda payg'ambarimiz qo'li bilan ishora qilib, o'tiravering deb qo'ydilar. Ko'paydi, shunday ko'payishib ketdiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rinmay qolishlik darajasida ko'payib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu qiyin ahvolidan Alloh taolo chiqardi. Nusaybin jinlarning iymoni. Hali o'zini qabiladoshlari, o'zini urug'doshlari, millatdoshlari iymon keltirmayotgan paytda, umuman boshqa olam bo'lgan jinlar olamidan Nusaybin jinlar iymon keldi. Kunlarning birida Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makka tashqarisiga ibodat qilish uchun chiqdilar. U zot sollallohu alayhi vasallam bilan Abdulloh ibn Mas'ud ham bor edi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu ga payg'ambarimiz men sizni chaqirmagunimcha qimirlamasdan joyingizda turing dedilarda, namozga turib Qur'on o'qishni boshladilar. Mana shu vaqtda Nusaybin nomli qishloqni jinlar uchun o'tib ketishayotgan edi. Payg'ambarimiz baland ovozi bilan Qur'on oyatlarini o'qir ekan, ular to'xtab eshitishdi. Bu haqida Alloh taolo Qur'onda bir qancha oyatlarni nozil qildi. Astagfirullah va id sarafna ilayka nafaran minal jin yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Ey Muhammad, eslang. Biz sizning oldingizda bir guruh jinlarni Qur'on tinglasinlar deb yuborgan edik. Bas qachonki ular Qur'on tilovatiga hozir bo'lishgach, bir-birlariga jim turinglar dedilar. Endi qachonki tilovat tugatilgach, ular o'z qavmlari oldiga ogohlantiruvchi bo'lgan hollarda qaytib ketdilar. Iymon keltirishdi, o'zlarini qavmini da'vat qilgani ketishdi. Avvallari jinlar osmonga ko'tarilishar edi. Samo ahli bo'lgan farishtalarni o'zaro qilayotgan suhbatlariga quloq tutishar edi. Farishtalar Lavhul Mahfuz yozilgan narsalarni o'qiganlari bir-biri bilan suhbatlashib turib, ertaga Alloh falonchiga mana bunday farzand berar ekan, indinga bu odamga mana bu narsa berilar ekan deb o'zaro suhbat qilib turishganini jinlar eshitishardi-da, tushib sehrgarlarga, kohin va munajjimlarga aytishar edi. Keyin birdaniga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yuborilganlaridan keyin bu xabarni eshitishlik iloji bo'lmay qoldi. Ular bu ish, ya'ni TVdagi xabardan mahrum bo'lib qolganligi, yerda sodir bo'lgan ish tufayli ekanligini tushundida istab yurishgan edi. Ana shu Nusaybin jinlari TVdan xabardan mahrum bo'lib qolganligini sababini qidirib yurganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu joyda Qur'on o'qib turgandilar. Ular eshitishdi hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'qib turganlarida jinlar to'xtab payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning atrofida ko'payishib ketdi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadilarki, payg'ambarimiz atrofida boshlari xuddi ko'zaga o'xshagan kishilar ko'payganligini ko'rdim deydi. Payg'ambarimizdan xavotirga tushib, o'rnidan turmoqchi bo'lganimda payg'ambarimiz qo'li bilan ishora qilib, o'tiravering deb qo'ydilar. Ko'paydi, shunday ko'payishib ketdiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ko'rinmay qolishlik darajasida ko'payib ketdi. Alloh taolo bu haqida shunday oyatlar nozil qildi. Va annahu lamma qama Abdullohi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Albatta qachonki Allohning bandasi, ya'ni Muhammad alayhisalom u zotga duo iltijo qilgan holida turganida, ular, ya'ni jinlar, Qur'onni eshitishlik maqsadida uning ustiga g'uj-g'uj bo'lib yopirilishga yaqin bo'ldilar. Demak, payg'ambarimiz Qur'on o'qiyotganida jinlar shunday yopirilib kelishdi. Bu haqida Qur'onda butun bir sura nozil bo'ldi. Jin surasi. Astagfirullah. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa'amanna bih wa lan nushrika bi robbina ahada. Ey Muhammad, ayting. Menga vahiy qilindiki, jinlardan bir guruhi mening Qur'on tilovat qilishimni eshitib, o'z qavmlariga qaytib borishgach dedilar. Jinlar o'zini qavmiga aytayapti borib. Dar haqiqat bizlar haq yo'lga hidoyat qiladigan bir ajib Qur'onni eshitdik va darhol unga iymon keltirdik. Bizlar endi Parvardigorimizga hargiz biror kimsani sherik qilmasmiz. Albatta buyukligi yuksak bo'lgan Parvardigorimiz biron juft yo farzand tutgan emasdir. Albatta bizlarning ichimizdagi ahmoq, ya'ni iblis Alloh sha'niga u zotning xotini va bolasi bor
deb nohaq so'z aytar edi. Albatta bizlar ins ham, jin ham Alloh sha'niga hargiz yolg'on so'zlamas deb o'ylar edik. Ibn Qoyyim Javziy rahimahulloh aytadiki, jinlarda hamoqat bor. Insondagi aql, farosat ularda yo'q. Ularning eng aqllisi odam bolasini 10 yasharchalik aqli bor. Ana shu hamoqatidan, ahmoqligidan Allohning nomiga hech kim yolg'on gapirmaydi deb ishonishgan edi. Mana shu hamoqatidan foydalangan ularning ichidagi aqlli bo'lgan iblis Allohning xotini bor, Allohning bolasi bor, ishoninglar desa ishonishaveradi. Insonni Alloh taolo komil suratda yaratgan. Jinlar hargiz insonlarning aqlichalik aqliga bo'lgan emaslar. Va annahu kana rijalun minal ins yauduna bi rijalin minal jin fazaduhum rahaqa. Albatta insdan bo'lgan ayrim kishilar jindan bo'lgan kimsalardan panoh talashib, ularga yanada haddan oshishlikni, muttahamlikni ziyoda qilar edilar. Nima deb tushunamiz? Biror bir joyga borib to'xtamoqchi bo'lsa, xilvatroq, mana shu yerda egalariga, mana shu yerda aziz avliyolariga deb jonliq so'yadiganlar bor. Ana shu joyda azizlaridan, egalaridan yordam so'rash bor. Ya'ni aytayaptiki, odamlar ba'zilari jinlardan yordam so'rab, u adashgan jinlarni tug'yonini yana ziyoda qilishib o'ryapti. Ya'ni biz jinlarga emas, biz odamlar ustidan ham hojamiz, xo'jayinmiz degan tug'yoniga sabab bo'ldi. Yaxshilab bilib qo'yaylikki, unaqa azizlari, avliyolari, bobolari yana barobartarlari hech narsa qila olmaydi. 10 yashar bolachalik aqli bo'lmagan jinlar qanday qilib sizga foyda ziyon keltirsin? Agar Alloh unga izn bermaydigan bo'lsa. Albatta ular, ya'ni insonlarning kofirlari ham xuddi sizlar gumon qilganingizdek, Alloh hargiz biror kimsani qayta tiriltirmas deb gumon qildilar. Jinlar qavmini borib da'vat qilyapti. Odamlarning kofirlari ham Alloh qayta tiriltirmaydi degandek, bu jinlar ham shunaqa deyshar. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Albatta bizlar, jinlar yana jinlarga aytayapti. Albatta bizlar farishtalarning so'zlarini o'g'rincha eshitib olish uchun osmonga taqilgan edik. Uning kuchli qo'riqchi farishtalari va o'g'ri jinlarga otilguvchi uchar yulduzlar bilan to'la ekanligini ko'rdik. Albatta bizlar ilgari osmondan ayrim joylarga farishtalarning so'zlarini o'g'rincha eshitib olish uchun o'tirib olar edik. Endi hozir, ya'ni Muhammad alayhisalom payg'ambar qilib yuborilgandan keyin esa kim, ya'ni qaysi jin o'g'rincha farishtalarning so'zini eshitib olsa, uni kuzatib turgan bir uchar yulduzni ko'rar. Tevadan xabar tushlik to'xtagan. Agar birorta bir farishtani gapini jin eshitib qaytar ekan, albatta bitta yulduz borib turib kuydirib tashlaydi uni. Bu Qur'onda aytilayotgan oyatlar. Boshqa oyatda Alloh taolay aytadi: "Va laqad ja'alna fis-samaa'i burujan va zayyanaha lin-nazirin va hafiznaha min kulli shaytonir rajim illa man istaraqa as-sam' fa atba'ahu shihabun mubin." Hijr surasi 16-18-oyatlar. Ma'lumki biz osmonda burjlar yaratdik va kuzatuvchilar uchun uni yulduzlar bilan bezab qo'ydik. Va uni osmonni barcha mal'un shayton jinlardan muhofaza qildik. Magar u jinlardan birortasi osmondagi malaikalarning biror so'zini o'g'rincha eshitib olsa, bas uni ochiq uchar yulduz quvib yetar, ya'ni halok qiladi. Albatta bizlar yerdagi kishilarga Alloh tomonidan yomonlik iroda qilinganmi yoki Parvardigori ularga to'g'rilikni, yaxshilikni iroda qilganmi bilmasmiz. Jinlar g'aybni bilmaydi. Ish yo'llarini ochib bera olmaydi. Ertaga nima bo'lishini aytib bera olmaydi. Agar aytib bera olganida eng zo'r yashayotgan baxshilar bo'lardi. Agar u baxshi jinlar orqali ertaga nima bo'lishini bilganida, qarasangiz o'zi eng xoroshi baxshi bo'ladi. Sizning qo'lingizdagi 50 so'm, 60 so'mingizga qarab turadi agar Alloh saqlasin borsangiz. Shundan o'zi uni xorligi bilinmayaptimi? Sizning qo'lingizdagi pulga qarab turibdi u. Jinlar kelajakda aytib bera olmaydi. Muhimi jinlar iymon keltirdi. Albatta bizlarning oramizda musulmonlari ham bor, shuningdek oramizda yo'ldan ozganlari ham bor. Bas kimki musulmon bo'lsa, demak ana o'shalar to'g'ri yo'lni maqsad qilib olibdilar. Endi yo'ldan ozganlarga kelsak, bas ular jahannam uchun o'tin bo'lgan kimsalardir. Ular odamlar islomni, dinni qabul qilmayotgan paytda endi din, islom jinlar orasida yoyila boshladi.
Jinlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Qur'onni eshitib, iymon keltirganlaridan keyin o'zlarini qavmiga borib quyidagi so'zlarni aytishdi. Astagfirullah. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi va yahdi ila al-haq va ila siratin mustaqim. Jinlar borib aytishdi: "Ey qavmimiz, dar haqiqat bizlar Musodan keyin nozil qilingan, o'zidan oldingi ilohiy kitoblarni tasdiq qilguvchi bo'lgan haq dinga va to'g'ri yo'lga hidoyat qiladigan bir kitobni, Qur'onni eshitdik. Ey qavmimiz, Allohga da'vat qilguvchi Muhammad alayhisolamning da'vatini qabul qilinglar va unga iymon keltiringlar. Shunda Alloh sizlarning gunohlaringizni mag'firat qilur va sizlarga alamli azobdan panoh berur. Kim Allohga da'vat qilguvchi da'vatini qabul qilmasa, bas u yer yuzida biron joyga qochib qutulguvchi emasdir va uning uchun Allohdan o'zga uning azobidan qutqarguvchi do'stlar ham yo'qdir. Ana o'shalar ochiq zalolatdadirlar." Bu ish payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'nglini ko'tarishi bo'ldi. 10 yil da'vat qilganda Habasistonga ketganlardan tashqari bor yo'g'i 70 ta odam iymonga keldi. 10 yil payg'ambarimiz kecha-yu kunduz tinimsiz mehnat, mashaqqat bilan da'vat qilsa, Toifdan toshbo'ron bo'lib, o'zini shaharga kirishlikka botin olmay, shunday bir qiyin ahvol turganida Alloh taolo yengilliklarni beryapti. Jinlar iymon keltirishni boshladi. Agar bir odam bir yangi bir ishni boshlasa, tijorat deylik. Ish boshida yurmaydi, yursa ham sekin yuradi, natijasi oz bo'ladi, yo natija bo'lmaydi, orqasiga ketadi. Agar davomiy shunday ketaversa, bora-bora hali odamda bu ishiga bo'lgan umidi so'nib qoladi. Shu ishni tashlavoradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo taskin beryaptiki, da'vatning ishi shunaqa bo'ladi. Da'vat albatta mashaqqatsiz bo'lmaydi. Albatta mana shunday bir to'g'anoqlar, mashaqqatlar, qiyinchiliklar bo'lishi kerak. Mana shu da'vatni to'g'ri ketayotganligiga bitta dalil. Chunki hech qaysi payg'ambarni da'vatini xalqi shunday quchoq ochib kutib olgan emas. Bu avvalgi payg'ambarlardan qolgan sunnat edi. Muhammad alayhisolatu vassallam u kishiga hech qaysi bir payg'ambarga berilmagan sharaf berildi. U zot ikki saqalaynning rasuli, insonlar va jinlarga payg'ambar qilib yuborildi. Insoniyat tarixida bu oliy manzilat hali eshitilmagan, hali hech bir anbiyo va rasullarga berilmagan sharaf, martaba edi. Yer yuzida yashagan har bitta insu jin, u yahudiymi, nasroniymi, zardoshtiymi yoki buddistmi, Muhammad alayhisalom haqida eshitdimi, endi iymon keltirishligi shart vojib bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim o'zining sahihlarida keltirgan hadisda shunday deydilar: Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, bu ummat orasida, ya'ni insoniyat orasida men haqimda eshitgan har bir kishi, u yahudiymi, nasroniymi, menga berilgan narsaga iymon keltirmay vafot etsa, u albatta jahannam ahlidandir. Bu yahudiy bo'lsa ham, nasroniy bo'lsa ham, Allohni bitta deyotgan bo'lsa ham, ibodat qilayotgan bo'lsa ham, lekin la ilaha illalloh Muhammad rasululloh demabdimi? Shu holatda o'lib ketsa, u albatta jahannam ahlidandir. Makkaga haj qilgani kelgan kishilarni Quraysh payg'ambarimiz bilan uchrashtirmaslikka harakat qilishardi. Xususan agar ana shu kelgan kishi o'zini qavmini sayyidlaridan bo'lsa. Tufayl ibn Amr ad-Dawsi, Daws qabilasining sayyidlaridan. Tufayl ibn Amr haj qilgani kelar ekan, uni Quraysh sayyidlari kutib olishida chiroyli mehmon qilishdi, chiroyli bir uyga borib o'tkazib, ovqatlantirib aytishdiki: "Ey Tufayl, seni bir narsadan ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Biz oramizda Muhammad ismli bir odam paydo bo'lib qolgan. Shuga bir qattiq sehr qiladi. Uni gapini bir marta eshitgan odam ota bolasidan, aka ukasidan, er xotinidan ajrab ketyapti. Agar sen uni gapini adashib eshitib qolsang ham sehrlanib qolasan" dedi. Tufayl aytadi roziyallohu anhu, meni qo'rqitishaverdi, shunday qo'rqqanimdan deydi, adashib bo'lsa ham eshitib qolmay so'zini deb quloqimga paxta tiqib oldim deydi. Ya'ni ko'ringki, islom dinini, haq so'zini eshittirmaslikka hozirgi kunda ham kofirlar ming xil bahonalarda tashviqotlarni yuritadi. Agar islomni o'ziga quloq qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, odamlar bilan shunday bir bahsga qo'yib qo'ysa, islom haqligi, islomda terror yo'qligi, islom musulmon hech qachon birodar haqqini yemasligi, birodar joniga tajovuz qilmasligi ma'lum bo'ladi. Faqat islomda o'zini gapirtirganini qo'yib qo'yishlik kerak. Har xil bir laqablarni qo'ymasdan.
Tufayl ibn Amrni ham eshitib qolmasin, ta'sirlanib qolmasin deb turib quloqiga paxta tiqyapti. Bu har zamonda bo'lib kelgan bu narsa. Faqat zamonga qarab turib bu fitnalar, bu hiylalar ko'rinish har xil bo'lgan. Musulmondan biladi bular bari islomga qilinayotgan tuhumatligini. Lekin dindan bexabar bo'lgan odamlar musulmonlarni ko'rganda bir boshqa ko'z bilan qarayotgan, hijob o'rab o'zini avratini yopganlarga nisbatan boshqacha qarash, sunnatga amal qilayotganlarga bir masxara qarash, bu bar tashviqotlarning natijasi. Insonda tabiati shunday bo'ladiki, agar uni hech kim hech tomonga og'dirmasdan, hayolini bo'lmasdan, har xil tashviqot o'tkazmay tashab qo'ysa, islomga o'z-o'zidan moyil bo'lar ekan. Chunki islom insonni tabiatini tag-tagida tabiat bilan birga yaralgan narsa. Tek qo'yib qo'ysa inson o'zi iloji namoz o'qiydi. Chunki tabiat shu tomonga tortadi. Endi ertamandan kechgacha har xil shu dinidan aynitadigan narsalar ko'pligidan dinidan chalg'ib qoladi insonlar. Tufayl ibn Amr adashib ham qulog'imga kirib qolmasin deb qulog'imga paxta tiqib oldim deydi. Ertasi kuni tavof qilyapsam, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozda turib Qur'on o'qirdilar. Bir marta aylandi, ikki marta aylandi, keyin o'ziga o'zi dedi: "Ey Tufayl, senga voy bo'lsin. Axir sen aqlli odam bo'lsang, shoir bo'lsang, farosatli odam bo'lsang, o'zingni qavmingni sayyidi bo'lsang, bitta odamning gapini eshitib qo'ygani shunchalik qo'rqasanmi?" Dedimda, paxtani chiqarib tashab turib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga borib turib, "Ey Muhammad" dedi, sollallohu alayhi vasallam, "menga gapir" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unga Qur'on o'qib berdilar. Qur'onning oyatlarini eshitib, bu ilohiy so'zdan, ilohiy vahiydan ta'sirlanib turib, shahodat kalimasini aytdi. Bu juda katta yutuq edi, chunki mana shunday Quraysh iymon keltirmay turgan paytda payg'ambarimiz mana shunday tang turgan holatida Davus qabilasining sayyidi iymon kelishligi bu katta bir nusrat edi, katta g'alaba edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Tufayl ibn Amr o'zini yurtiga qaytib borib, qavmini da'vat qilishlikka ruxsat so'radi. Payg'ambarimiz javob berdilar. Shunda Tufayl aytdiki: "Ya Rasululloh, men qavmimga borib da'vat qilsam, mendan bir belgi alomat so'rashadi. Duo qiling, Alloh menga bir belgi alomat bersin" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Parvardigori Tufaylga o'zing bir belgi alomat bergin deb duo qildilar. Yo'lda ketayotib, o'zini qavmiga yetay deganida peshonasidan ikkita ko'zining o'rtasidan bir nur chiqib qoldi. Bu karomat edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning duosining sharofati edi. Tufayl qo'rqib ketdi. Parvardigor dedi, "Bu yerdan emas" dedi. "Peshonamdan emas. Agar bunday nur bilan borsam, qavmimdagilar Tufayl ota-bobolarining dinidan qaytibdi, shuning uchun olihalar, xudolarimiz uni balolabdi deyishmasin. Bu yerdan emas" dedi. Alloh taolo qo'lidagi qamchisini uchiga tushirib qo'ydi nurni. Bordi, qavmini da'vat qildi. Oilasidagilar iymon keltirdi. Lekin ko'pchilik islomni qabul qilmadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga Abu Hurayra roziyallohu anhu bilan birga qaytib keldi. Abu Hurayra roziyallohu anhu Davus qabilasidan. Mana shunday ulug' sahoba, juda ko'p hadislarni rivoyat qilgan sahoba Tufayl ibn Amrning da'vati sababidan iymonga kelgan edi. Bu ikkisi qaytib kelishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qavmini iymon keltirmayotganligi, o'jarlik qilayotganligidan shikoyat qilganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahorat olib, qo'llarini ko'kka ko'tarib duo qilib oldilar. Shunda Tufayl qo'rqib ketdi. "Ey qavmim, tugadi qavmim" deyordi. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Allohumma ihdi Davsan, Allohumma ihdi Davsan", Parvardigor Davsni hidoyat qilgin, Davsni hidoyat qilgin deb duo qildilar.